Yerni bizdan hozir 2,5 metr balandda. 2,5 metr balandlikda. Shu yoqqa bemalol chiqdi shu. Ha, bemalol mana shu. Hozir yana chiqaman bugun. Bugun chiqasiz yana. Yo bugun yo ertaga ertalab yana bir tonna salarka bilan olib chiqaman. Hozir necha kilo, necha tonna bilan chiqdingiz bunda? Men примерно 650 litr bilan chiqdim. 650 Ichida litr. odam bilan. Nechta odam? 3 ta odam bilan chiqdim. 3 ta odam. Ha, 650. Tudasida 1 tonnada, 1 tonna yuk bilan chiqdim. Endi hozir ko'raman yana bir 700 dan 800 litr yana 3 ta bitta buldozerchi, ekskavatorchi, brigadir bor-da. Uchalovni olib chiqaman-da, примерно 1 tonna 200, 800 shunaqa bilan chiqyapman-da. Lekin mana shunaqangi podyom bir tekisda gaz ushlab turaman. Shuni olib, umuman buk soat qilmaydi. Живой bo'ladi aka biz. Ko'pchilik aytadiki, kelishib olgan deb o'yladik. Biz kelishmaymiz. Ismingiz nima aka? Zokirman. Zokirjon aka, assalomu alaykum. Aka uni video qilamiz-ku, ko'pchilik so'raydi-da, "Uka, sen kelishib olgansan, video kadrdan ortida kelishib olasan" deb o'ylaydi-da. Men aytaman, "Yo'q, kelishib olmaymiz. Har bitta mijozni real yuragidan aytamiz." Misol, negativlar ham bo'ladi, Zokirjon aka. O'sha negativlarni ham boricha chiqaramiz. Endi bu yoqqa gapirib berasiz aka. Video bosh ketdi mana. Mashina pikap qilganingizga qancha bo'ldi Zokirjon aka, xudo xolasa? 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi. O'zi qiziqib yurardim. Mana ko'rib qiziqib yurardim-da. Qanaqa mashina ekan, buni motori nima ekan deb ancha yana motorlar ko'rdim. Endi ja unaqa ko'nglimga o'tirmadi, lekin bu mashina men o'zi Buxoroda охотный zonam bor-da. Охотный zona. Shu joyga olib borganimda katta dengiz bo'yi bor-da. Shu dengiz bo'yida balandlikka chiqqanimda ham bahor oyi edi. Endi shu joy o'zida men o'sha test qilib bo'ldim-da buni. Sinab bo'ldingiz. Sinab bo'ldim, ha, testdan o'tdi. Keyin mana yaqinda mana taqdir taqozosi bilan o'sha Chimyonda qurilish qilyapmiz. Shu qurilishni tepasigacha bir 650 litr salarka bilan bir 3 ta odam olib chiqdim-da. Ana ertaga ertalab ham olib chiqaman, xudo xolasa. Hozir yana yoqilg'i tugab qoldi. Ekskavatorlari. Ekskavator prosta yo'l ochib ketyapti, shuni shu yo'l ochgan joyidan tepaga mana tikka tepalik olib chiqyapti-da. Shovulab ketyapti. Faqat mana shu mashina bilan KAMAZdan anaqaligi bor ekan, haligi oldi perdokligi bor ekan, KAMAZni. O'sha oldi perdokli KAMAZ chiqyapti-da, boshqa mashina unaqa bir deyarli mashinalar chiqa olmayapti-da. Baland voqea. Juda slishkim balandda. Yuk bilan unaqa chiqa olmaydi-da, lekin bu biron marta men buk soat qilganini hali ko'rmadim. Lekin buk soat qildirmoqchiman. Qanaqa buk soat qilarkan deb qiziqib turibman-da. 4 ta balonni qanday tortarkan degan fikr bor-ku, lekin buk soat qilmayapti. Gap ochig'i shu. Yo og'irligini hisobigami? Shunga endi qani ertalab bir ko'raman, xudo xolasa. 4 kala 4 haydayapsa, tepalikka chiqib turganda, mana oddiy yo'llarda 2 ta balon bilan qo'shib yurasiz. Chunki u motor qiynaladi-yu, adashmasam. 2 ta balon bilan yuribman. Lekin buk soat qilishini ko'rishim kerak shuni. Mashina balonlarni nima qildingiz aka bu? Voshi dahshat qo'yarsiz. Tundra qo'yardik uni balonni. Gap yo'q aka. Lekin men tundralarni ham ko'rdim. Tundraning uzunligi uzunda, beli tegib qolar ekanda bunaqa joyiga. 20 razmer qo'yilsa 285 30 bolalar qo'yib berdi. Bilmam 20 bo'lsa kerak mana. 20 ekan. Bunisi ham baland ekan, inli ekan. Zo'r. Ana yamalarga tushsa ham mana diskada bilinib turgan go'shtli dedi-ku. Shunaqa ekan. Bilinmaydi, yama ham umuman bilinmaydi. Vashi offroadga haqiqiy mosini qo'yibsa, 20 talik qo'ygansan, 18 tadan ko'ra hozir kadrda qo'yib yuboradi bolalar. Propan gaz qo'yganman. Bilinmagan. Propanga qo'ydirgansiz. Propan qo'yganman, propan. 20 ga 80. 73 talik marasxotini hisoblamayapman, lekin zo'r yuryapti. Propanda. Propan yaxshi yuryapti. Benzindan zo'r ekan propan. Aka, u to'ppa-to'g'ri aytyapsiz. Men ham ko'p obunachilar aytaman-da aka. Misol benzinda hamma joyda har xil bo'ladi. 92 da quygansiz 92 chiqmaydi-da. 95 quygansiz 92, 90 chiqadi. O'sha hisobiga propan qo'yadigan bo'lsangiz, propan yaxshi joydan qo'yasiz, benzindan ko'ra ancha kuchliroq bo'ladi. Ko'pchilar offroadga nima qilasan propan deydi-ki, propanda aktan kuchliroq bo'lgan hisobiga mashina zo'r yuraveradi-da. Men shu qayerda qanaqa offroadga chiqqan bo'lsam, endi offroadga chiqmadim-ku, endi o'zim ishim bo'yicha o'sha juda katta balandliklarga, shunaqa joylarga chiqdim. Yuradigan joyim ko'proq shu. Trailblazerim ham bor-da. O'sha Trailblazerim borgan joyga bordi, lekin Trailblazerim undaqa yuk olib chiqmasdi-da. Faqat o'zim yonimda yana bitta ikkita odam bilan chiqardim, lekin bu yuk bilan chiqyapti. Shu borgan joyimga qayerga borsam, shu orqasida yoqilg'i bilan yoki benzin yoki salarka o'sha mashinalar borib bilmaydigan joyda ekskavatorlarimiz ishlaydi-da. Shu Amudaryoni bo'yiga ham bordim. Shu Amudaryoni bo'yida shunaqangi bir yomon andaqasi bor ekan. Qumda, ana shakarga o'xshagan qum. O'sha shakarga o'xshagan qumni ichi bilan ham
borib o'sha Amudaryoni bo'yida borib ekskavatorlarga qiynamadimi mashina? Yo'q, umuman biron nima rasxod qildingiz? Propan qo'ydingiz, balon almashtirdingiz, bo'ldi. boshqa narsa qilganingiz yo'q. Hamma narsasi tayyor. Hamma narsasi o'zida. Qo'yadigan narsa yo'q-ku, nima qo'yamiz bunga? O'zi ham yo'q, parog bor zavодskiy. Keling-ku, mashinasi bo'lsa bo'ldi, yetadi shuni o'zi. Bagajlar chotki. Hammasi zo'r. Joyida. Misol hozir 1,5 tonnagacha deb reklama qilaman-da, ko'tariladimikin? Endi sinab ko'rgan odam sifatida. 1,5 tonna ortmadimi? 1 tonna yoqilg'i bilan 3 kun, har 3 kunda 1 tonna yoqilg'i bilan Chimyonga chiqaman. 1 tonna yoqilg'i. Qiynamaydi mashina. Yo'q. 1 tonna 50 litr, 1 tonna 100 ham bo'lib qoladi. Bir xil payti umuman вообще qiynalmaydi. Mashinani yuk bosganingiz bilinmaydi. Yo'q, orqasi ham oldi mana bunaqa ham ko'tarilmaydi. Unaqa yuk bosganda mana resorlar cho'kib qolmaydi. Umuman. O'sha so'raganimki, men 1,5 tonnagacha ko'taraveradi, 8 kiloga mo'ljallangan-ku o'zi bagachi. Men 1,5 tonnagacha reklama qilamiz, endi odamlarni qiziqtiramiz biz. Chicha ani fantaziya deydimi, loproq qo'yamiz. Boracha aytadilar, rasxodda benzinni nechta rasxod qilar ekan Zokirjon aka? Umuman to'g'risini aytsam, men sinab ko'rmadim qanaqa rasxod qilishini, lekin men ko'proq masalan 90% propanda yuryapman. 90%. 90%. Bitta zapravkangiz bilan necha kilometr yurishini ham bilmaysiz uni. 620 kilometr yurdim. 620 kilometr. Bitta zapravka bilan 620 kilometr. Shunda 20% benzin yonadi, qolgan 80% propan yonadi-da. Shuni hisobi bilan 620 kilometrda o'chdi propanim. Ana shu anaqadan Toshkentda zapravka qildim. Buxoroga borganda, shu Buxoroni o'ziga borganda o'sha o'chib qoldi-da. O'sha signal berdi. U yoqda yana zapravka qildim. Men aytdim, men bob mashina ekan bu. Esdan ham chiqib ketdi, zapravka qilganim hech qayerda to'xtamadi. Men pramo ketdim, lekin 620 kilometrda o'chdi. Zokirjon aka bitta ma'lumot o'rnidan obunachilarga aytaman, uni motor aka sepli-da. Endi o'zingiz bilib ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bilganingiz yo'qmi? Motor aka sepli motor qo'yilgan. Bu yana ham yaxshi. Misol zulchatka remenda sal uzilib ketishi mumkin, qo'rqitishi mumkin. Buniki zulchatka emas, sep bo'lgani uchun juda ham baquvvat hisoblanadi. Keyin kizi 10 tortkichida. Sezdingizmi? Misol ot kuchini haqiqatdan misol sport rejimiga qo'ydim. Maza qilasizmi? Sport rejimida вообще qattiq tog' yurib qo'yar ekan. Sport rejimida. Ana gallatlarda mana shu 4 ta qorli yo'llarda yursiz ham zo'r chustlik qiladi deydi. Hali qor yog'madi-ku, lekin endi qor yog'sa yurib ko'ramiz endi. Xudo xolasa, yurib ko'ramiz. Lekin loyli yo'llarda yurib ko'rdik. Loyli yo'llarda umuman bilinmaydi-da. Umuman bilinmaydi. Uncha-muncha masalan chuqur andaqalar ham undaqa bir tegi sezdirmaydi. Umuman sezilmaydi. Ko'p bordyorlardan namazga o'tib ketaveramiz endi. Nima deysiz Zokirjon aka, bu mashina olmoqchi bo'lgan obunachilarga? Ovda yaxshi ko'radigan akalar bor, boy akalar ko'payyapti hozir O'zbekistonda. Menimcha borku, ne только ovga. Bu masalan bitta xonadonga kerak mashina ekanda. Masalan, endi bizga o'xshagan masalan bir qurilish tashkilotimi yo shunga o'xshagan bir bog'bonga, fermerlarga bu mashina orqasiga ketma, allapatga tashlab, bemalol shu dalaning ichida yuraveradigan mashina ekanda. Libojaga ketaveradi. Libojaga endi to'g'risi har mashina ham o'zini joyi bor-da. Masalan bir qanaqadir paradli mashinalar bor, masalan, u mashinalar unaqa joyda yura olmaydi-da. Masalan, fermerlar ko'proq salarka ortadi yoki bir o'ziga tegishli ketman lapatga ortadi yoki qanaqadir bir gilam bilan ortib o'sha dalada ovqatlanamiz deydi. Shunaqa narsalarga zo'r ekanda, bu dalaning ichida ketaverar ekan. Ana necha marta bug'doy yerlarga kirib chiqdik. To'g'risi ana bug'doy bor edi, bug'doy o'rdirdik. O'sha kombaynlarga salarka tashidik ustida. Bemalol zo'r xizmatingizni qilyapti. Ko'nglingiz to'ldi. Ha, ko'nglim to'ldi. Umuman men boshqa mashina chaqirib, mamlaga telefon qilib, dastavka qil, men bu dijogimni olib kelib ber, uni olib kelib, umuman hammasini orqadan ketaveradi. Ketaveradi. Universal mashina. Universalni haqiqatdan off-road mashina. Xudo xolasa. Aka olmoqchi bo'lganlar nima deysiz? Tavsiya qilaman, endi qani shunaqa mashinalarni olib odamlar maza qilsin. Endi kimga qanaqa-yu, endi bir xil odam paradni mashinaga qiziqadi, bir xil odam sal boshqacharoq, lekin bu universal ekanda. Universal mashina. Damas qanday bo'lsa, bu ham xuddi shunday. Men shuni bitta andaqada Rossiyada ko'rgan narsam, orqasiga uzun pritsep ham boylab qo'yib, o'zidan katta pritsep tortib ketayotganini ham ko'rdim-da. Lekin tortadi bu. Chunki o'zimizda bir traktorimiz yaqinda bir andaqaga bir loyroq joyga tushib qoldi. O'shani tortib chiqardim-da mashina. Gap yo'q lekin. Tortdi ham mashina, traktor. O'zim tortib olib chiqdim-da. Zo'r aka. Belarus traktorimiz bor edi, o'sha ozgina loyga tushdan 3 g'ildiraklarda. O'sha bir tomonga sal yonbosh bo'ldi. O'shani tortib
chiqazib tashladi mana shu. U traktor necha tonnalik? Kamida bir 3-4 tonna bordir. 3-4 tonna bo'lsa kerak. Katta 3 g'ildirayli deyapti, sadasi. 3 g'ildirayli kamida bor-ku, shunaqa. Tem bo'lib kultivatsiyalari ilingan, ana paxtani kultivatsiya qilayotgan joyda shu voqea bo'lib qoldi-da. Ana chiqa olmasdan shu joyga tiqilib qoldi, keyin yo'q, tortib chiqazaverdi. Gap yo'q. Shunday. Xudo xolasa tavsiya qilasa, men siz bilan kelishgam yo'q. Xolis fikringiz. Ana videolar tashlab berasiz aka. Yo'q, lekin mana shu sizlarga 2 marta 3 marta keldim, lekin bu mashinani sizlardan olmadim. O Zangitada oldim, avtosalonda. Nimaga menejerlar yaxshi qara olmadimi? Endi 2-3 marta kelgan payti o'zingizlar vaqtida bo'lmadingizlar, bir anaqa tasvirlab bera olmadingizlar. U yoqda bir yaxshi bir yigit bor ekan, hamma joyini ko'rsatdi. Mostlargacha ko'rsatdi-da buni. Keyin ko'rdimda bo'ldi, mana aytdim, men sanni olaman deb o'sha yerda oldim. Lekin 2 marta kelib ketdim bu yoqqa. Sizlarda endi bolalarda bir qanaqadir ozgina sal yangilik uchun tushuncha, endi tushuncha bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin shu payti bular yangi chiqqan payti hali bolalarda tushunchasi yo'q. Yangi kelgan kadrlar bo'lsa, o'shalar qarab qo'ygan bo'lsa, shunaqa bo'lgandir. Yangi bola, yoshroq bolalar biladi. Yoshroq bolalar edi. Xudo xolasa aka, tavsiya qilasizmi mashinani? Tavsiya qilaman. Olimlar maza qilib haydanglar. Albatta sizga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, pastini o'ylab telefon qiling, mashina tan narxi 399 ming so'mdan bemalol o'z nomingizni olib chiqingiz bo'ladi. Pastda nomerlar qoldirib qo'ying, Sashka Motors sizlar bilan birga, xudo xolasa, hammalar videoga like bosib, niyat qo'ying, sizga ham oilaviy. Ana shunday tog'larga chiqqani, bog'larga borgani universalli mashina albatta tavsiya qilamiz akalar. Videoga like bosib, yaxshi niyat qo'ying, inshaalloh nasib qilsin deb yozib qo'ying, sizga ham nasib qiladi akalar. Aka, joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Bitta rasmga tushib olamiz endi sizlar aka. Mayli, mayli.